Hammaga salom do'stlar, sizlar yana Mr. Uzbek F-Flat kanalini tomosha qilyapsizlar va bugun ham sizlarga Dreamcash saytini ko'rsatib o'tgan paytim aytib o'tgan edim, o'sha yana bitta sayt bor, MaxConvert degan, o'sha kino ko'rish orqali yoki kino saytlari orqali pullar ishlashimiz mumkin degan, ushbu sayt haqida batafsil ma'lumot berib o'taman, ya'ni tanishtirib o'taman. Bu saytlar haqida albatta sxema ham tayyorlab qo'yganman, buni albatta Mr. Uzbek asosiy kanalga kirib kuzatib borishingizni tavsiya etaman. Albatta bu video chiqqanidan so'ng o'sha sxema ham chiqadi, albatta katta summalar ishlash mumkin, ya'ni ushbu saytlar orqali qanday qilib pul ishlash mumkin, qanday sxemalari borligini aytib o'tganman. Xullas, videoni ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Eslatib o'taman, barcha ssilkalar Telegram kanallarda bo'ladi, Easy Money Show 777 yoki Mr. Uzbek Flat Telegram kanallarda va albatta Mr. Uzbek botdan ham izlab topishingiz mumkin bo'ladi o'zingizga kerakli bo'lgan saytlarni. Xullas, boshladik. Registratsiya tugmasini bosamiz, aytib o'tganimdek opsiyonadagi ssilkadan o'tganimizdan so'ng login yozamiz, oddiygina login va parol o'ylab topamiz, emailimizni yozamiz va Telegram, Skype yoki albatta ICQ degan ijtimoiy tarmoq menimcha O'zbekistondagilarda bo'lmasa kerak, shuning uchun oddiy Telegramimizni yozib qo'yaveramiz va zaregistratsiya tugmasini bosamiz va bu yerda ko'rib turganingizdek 95% gacha berar ekan. Dreamcashda albatta buni yana bitta analogi bor, Dreamcashda 90% berar edi, bu saytda 95% gacha berar ekan. Xullas, saytni bir boshdan tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Albatta birinchi bosh sahifada statistika turibdi, ko'rib turganingizdek bonuslar ham berilar ekan, ko'rib turganingizdek aksiya bo'layotgan ekan. Masalan, bir oy ichida 1200 rubl ishlaydigan bo'lsangiz 30 rubl sizga premiya, ya'ni qo'shimcha daromad berilar ekan. Qanchalik ko'p ishlasangiz shunchalik ko'proq, masalan 120 ming rubl ishlagan odamga 10 ming rubl, ya'ni 100 dollardan oshiqroq, o'sha 150 dollar atrofida bonus berilar ekan. Bu yomon emas albatta. Aytib o'tganimdek, Mr. Uzbek asosiy kanalini kuzatib borsangiz ushbu pullarni qanday qilib ishlashni ko'rsatib o'tgan videom chiqadi. Bu sxema orqali o'zim ham ishlashni albatta boshlaganman. Xullas, qaysi kuni qancha klik bo'lganligi, qaysi, ya'ni qanday telefondan, qanday sim kartadan foydalanganligi, ko'rib turganingizdek qanaqa podpiska sotib olganligi, konversiyalar, masalan qancha kirganlar soniga, qancha o'sha potvrждение bo'lganligini foizlari ko'rsatilib turadi. Masalan SMS-lardan foydamiz yoki ushbu saytga referral chaqiradigan bo'lsak, referallardan foydamiz ko'rsatilib turgan bo'lar ekan. Qancha odam podpiska qildi masalan va podpiska qilganlari va ularning summalari ko'rsatilib turar ekan bu yerda. Va bonuslar beriladigan bo'lsa, bonuslar summasi va umumiy hisobdagi summalar mana shu joyda ko'rinib turadi. Oyma-oy masalan sertifikatga kelishingiz mumkin, yilma-yil yoki boshqa oylarda o'tgan oynikini bosib ko'rishingiz mumkin, iyunnikini yoki ticket yaratishingiz mumkin, ya'ni texpoddirishga yozmoqchi bo'lsangiz. Saytni qulay tomoni, bu yerda o'zlarini silka qisqartiradigan ham bor ekan. Bularni yanglishmasam ko'rib turganingizdek shunchaki bitta silkani joylashtiramiz. Bu saytni ham videosini hali chiqaraman, to'layotgan sayt, kirib ko'rishingiz mumkin. Undan oldin esa Telegramga tashlab o'tgan edim, bu yerga zakrep ham qilib qo'ygan edim. Bu sayt to'layapti, kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Hozircha albatta to'layapti. Tanlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, Premoy Silka TDS bilan pushsiz, ya'ni reklamasiz. Bu yerda esa pushsiz ham, TDS'siz ham. Bu yerda push bilan, bu yerda TDS ham ulanganligini bosib qo'yishimiz mumkin. Shablon, o'zi bitta shablon bor ekan, hech bo'lmasa nachatni bosamiz. Albatta bu ssilkani qisqartirmasa kerak, chunki boshqa saytning ssilkasi hisoblanadi. Ya'ni hech bo'lmasa bu faqatgina MaxConvertdan olingan ssilkalarni qisqartirishga mo'ljallangan. Zarabatovat tsunami deb qo'yibdi, buni bosishimiz mumkin yoki pisat partnyorni bosishimiz mumkin, ya'ni bular bilan hamkorlik qilib pul ishlashimiz mumkin ekan. Hamkorlik ma'lumotlarini bilish uchun albatta bularga yozishimiz kerak bo'lar ekan. Albatta bu narsa bizga hozir kerak emas, biz saytni tanishtirib o'tsak kifoya. Albatta bu narsa ham o'zi unchalik ham muhim emas, keyinchalik o'zingiz batafsil tushunib olishingiz mumkin. Xullas, ikkinchi bo'limga o'tamiz, referral bo'limi. Bu yerda yanglishmasam qanchadir vaqtga pul to'lash to'xtatilgan ekan oldinlari, hozir esa pul to'lashni boshlashibdi. Bu yerda yozishyapti, barcha hamkorlarga pullar to'lab berildi deb yozyapti. Xullas, referral chaqirishingiz mumkin, ya'ni ushbu saytni o'ziga referral chaqirmoqchi bo'lsangiz my referral bo'limiga o'tib ssilkani kopirat qilib olishingiz kerak. Xo'p, 11 darajalik referral sistemi bor ekan bu yerda. Yanglishmasam ko'rib turganingizdek 11-daraja, bu yerda 1-daraja deb qo'yibdi. Xullas, 11 darajalik referral sistemi va
50% daromad olishimiz mumkin bo'lar ekan, bu ham yomon emas. Parkovka deb qo'yibdi, bu juda ham muhim, ya'ni bo'lim hisoblanadi. Bu yerdagi saytlar, o'sha Dreamcash bo'ladimi, MacConvert bo'ladimi, saytlar piratskiy kino saytlar hisoblanadi. Ko'pchilik bilsa kerak, kinolar ham pullik hisoblanadi. Uni litsenziyasini pulga sotib olish kerak bo'ladi. Uni saytga qo'ymoqchi bo'lsangiz ham yoki YouTube kanalingizga qo'ymoqchi bo'lsangiz ham, o'sha kinoni egalari bilan kelishib, litsenziyasini qanchadir dollarlarga, pullarga sotib olasiz. Sotib olmagan odamlar esa uni har xil o'sha piratskiy saytlarga, ya'ni domenini har kunmi, har haftami o'zgartirib turib, bloklab tashlamasliklari uchun shunaqa qilib pul ishlashlari mumkin. Bu yerda ham yozib qo'yibdi, o'sha piratskiy saytlarning domenlari har kuni o'zgartirib turiladi deb qo'yibdi. Va shuning uchun har xil domenni, domeningiz o'zgarib ketmasligi uchun va odamlar saytingizga kira olmay qolmasliklari uchun bu yerda o'zingiz domen parkovka qilib qo'yishingiz ham mumkin deyapti. NC-larga mana ko'rsatilgan mana shu NC-larni yozasizlar. O'zi internetda izlashingiz mumkin, qanday qilib domen parkovka qilinadi yoki domen olinadi deb yozsangiz videolar chiqib keladi. Alohida bitta platnikka ulamoqchi bo'lsangiz domenni, mana bu NC-larni kiritar ekansiz, yoki alohida bitta playerga ulamoqchi bo'lsangiz, bularni albatta bu narsa tavsiya etilmadi, yoki umumiy domen ulab qo'yishingiz mumkin. Bu yerda generator короткий ссылок ga ulashni tavsiya etishyapti. Bu yerda ko'rib turganingizdek, ya'ni umumiy qilib ulashni yoki alohida bitta platnikka ulashni tavsiya etiladi. Albatta domen ham unchalik qimmat emas, uzog'i 50 ming so'mga borishi mumkin. Albatta platnik nima deydigan bo'lsangiz, o'sha pul to'lab kino ko'riladigan saytlar, ya'ni biz ko'rmaymiz, biz shunchaki bu kinolarni qayerdadir ko'rgan bo'lishimiz mumkin, oldin ko'rgan bo'lishimiz mumkin, yoki boshqa tekin saytlarda ko'rib turib qiziqroq joylarini, masalan hali sxemada ham buni batafsil ko'rsatib o'tganman, qiziqroq joylarini olib 1 daqiqalik klipni 30 soniyalik klip internetda reklama qilamiz va to'liq kinoni ko'rish uchun mana shu saytga kir deb mana bu silkani olib opsiyonaga mi, videoni opsiyonasiga yoki bo'lmasa Instagramga profilimizga mi, TikTokdagi profilimizga mi joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Xullas 4 ta platnik mavjud ekan, ko'rib turganingizdek xohlagan bittasini tanlashingiz mumkin. Har qaysi platnikda har xil filmlar bo'lishi mumkin. Bu yerda ko'rsatib qo'yibdi, masalan Planeta Obizyan, Chalayuk-Pavuk bo'ladi, bu Transformer, inishmasam Gatki, ya bu yerda esa Temir Odam va hokazo filmlar ko'rib turganingizdek xohlagan bittasini yoki 4 tasini ham reklama qilishingiz mumkin. Albatta bu cheklanmagan, mana shuni upravleniyani bosamiz, bu narsalarga tegmay qo'yaversak ham bo'laveradi. Albatta bu narsalarga tegish shart emas. Pokazovat formuni bosib qo'yamiz, ya'ni boshqa davlatlardan traf yo'llamoqchi bo'lsak ularga ham ko'rsatilar ekan. Bu yerda podpiska sotib olish formasi, domen parkovat qilmoqchi bo'lsangiz bu yerda oldingi domeningizni ulab turib, domeningizni tanlab parkovatni bosamiz va o'sha platnikka ulanadi. Boya aytib o'tganimdek, alohida bitta platnikka ulamoqchi bo'lsangiz, xo'p, bu yerda platnikni bosh sahifasiga silka kopirat qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Kopirat qilib olib sinab ko'rishimiz mumkin. Inkognito rejimda sinab ko'rishni sayt tavsiya etyapti, ya'ni to'g'ridan to'g'ri emas, o'sha kukislar qolmaydigan brauzerda, ya'ni sahifada. Xo'p, ko'rib turganingizdek saytga kirdik, ya'ni platnikka ko'rib turganingizdek har xil filmlar yoki multfilmlar ham bor ekan. Bu odamlarni, bu kinolarni ko'rmoqchi bo'lgan odamlar ko'rib turganingizdek kluch dostup kerak bo'ladi. Bu yerda esa uni qanchadir pulga sotib olishlari mumkin bo'ladi. Masalan, kimdir 10 rublga, kimdir ya'ni qaysidir kompaniya Beeline'dan kiradigan bo'lsa 20 rublga, masalan Megafondan bo'ladigan bo'lsa 50 rublga, yoki Tele2 bo'ladigan bo'lsa, yoki ya'ni O'zbekistonda UCL bo'ladigan bo'lsa, masalan 30-40 rublga sotib olishi mumkin bo'ladi. Ya'ni bu saytlar albatta O'zbekistonda ishlaydimi yo'qmi bilmayman, ya'ni O'zbekiston uchun podpiskalari bormi yo'qmi bilmayman, lekin rus auditoriyasi uchun ishlaydi albatta, ya'ni rus auditoriyasiga reklama qilib, o'zbek auditoriyasiga ham albatta reklama qilib ko'rishingiz mumkin. Boya ko'rsatgan mana bu galochkani qo'yib boshqa zarubizhniy, ya'ni chet el saytlariga ham ko'rsatish degan galochkani qo'yib albatta reklama qilib ko'rishingiz mumkin. Ularga ham pullik podpiska bordir balkim. Xullas, odamlar pullik podpiska sotib olsa, bizga o'sha sotib olgan, masalan 50 rubl to'lasa, o'sha 50 rublini 95% bizga kelib tushadi. Qanchalik ko'p odam jalb qilsangiz, daromad ham shunchalik ko'p bo'lib boraveradi albatta. Yoki
alohida bitta filmga jo'natmoqchi bo'lsak, mana bu yerdan foydalanishimiz mumkin bo'lar ekan biz. Ya'ni nomini yozishimiz mumkin. Nimadir masalan bitta film bor ekan, bu yerda yozib qo'ygan edi Nika deb. Yoki mana nomini yozamiz, har xil ushbu platnikdagi filmlar chiqib keladi. Xohlagan bittasini tanlaymiz. Va serial bo'ladigan bo'lsa, masalan, sezonni va qaysi seriya ekanligini tanlaymiz. Ko'rib turingizki, bizga iminni o'sha sezon, o'sha seriyadagi seriyasi chiqib keladi va buni kopirat qilib olib, ushbu filmni qiziqarli joylarini topib, masalan, zapis qilib olib yoki internetdan topib yuklab olib, o'sha Instagram yoki TikToklarda reklama qilishimiz mumkin bo'ladi va ushbu silkani to'liq seriyani ko'rish uchun deb qoldiramiz. Ushbu silkadan o'tgan odam ko'rib turingizki, aynan ushbu filmni, ushbu sezonni, ushbu seriyasiga o'tadi. Ko'rib turingizki, 1-sezon, 5-seriya. Alohida kinoga yoki serialga jo'natmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerdan foydalanar ekansiz. Bu juda ham qulay albatta. Dreamcast'dan ham bu yerda yangilar uchun osonroq ekan albatta. Dreamcast'da biroz yangilar uchun tushunarsizroq bo'lishi mumkin edi. Sub-accountni o'zimizga yana qo'shimcha accountlar yaratishimiz mumkin bo'lar ekan. Inglishmasam referral sifatida yaratishimiz mumkin bo'ladi. Nomini yozamiz, bosamiz va qayerga trafik yo'llamoqchimiz, hammasi bu yerda o'qib chiqib, savollarga javob beramiz albatta. Ticket bo'limi, boshida aytib o'tganimdek, savolingiz bo'lsa, texpoddershaga yozishingiz mumkin. Sizda ticket tugmasini bosish orqali novosti bo'limini ko'rsatib o'tirishim shart emas. Birja podpiska bu yerda qancha summa ishlashimiz mumkin ekanligi yozib qo'yiladi. MTS, Beeline, Megafon, Tele2 kompaniyalarini ishlatadigan, sim kartalarini ishlatadigan odamlar 45 rublga podpiska sotib olishar ekan. Bundan 95% bizga keladi, ya'ni deyarli 41 rubl bizniki bo'ladi degani. Va podpiskalar uchun esa 30 rubl ekan. MTS, Beeline, Megafon, ya'ni Tele2 mana bular uchun. Xullas, web podpiska va podpiskalar bor ekan bu yerda. Xullas, eng kamida ko'rib turganingizdek 27 rubl atrofida eng kamida ishlashimiz mumkin bo'lar ekan har bitta odamdan va bu to'xtab qolmas ekan. Bitta podpiska sotib olgan odamlar keyinchalik har oylik podpiskasidan ko'rib turganingizdek, ya'ni har oylik emas, har kino ko'rganida, ya'ni bir podpiska o'sha bir kino uchunmi yoki bir haftagami, bir kunga ham bilmayman, lekin keyingi sotib olgan podpiskalardan ham 10 kopekdan 50 kopekkacha berilishi mumkin bo'lar ekan. Ya'ni bir marta sotib oldi, bir marta bizga 40 rubl keldi bo'ldi emas. Har doim, doimiy ravishda ushbu saytdan foydalanaverishsa bizga pul kelib turaverar ekan. Ko'rib turganingizdek, bu esa qancha summa kiritganliklariga ham bog'liq ekan. Masalan, podpiska 30 yoki 45 rubl bo'lar ekan, lekin odamlar oldindan to'lab qo'yishlari ham mumkin ekan. 100 rubl yoki 200 rubl to'lashlari ham mumkin bo'lar ekan. Bu holatlarda masalan ko'proq summa ishlashimiz mumkin bo'lar ekan albatta. Fakt ham kerak emas albatta, bu yerda savollaringizga javob olishingiz mumkin. Viplata bo'limida esa to'lovlar berib boriladi. Xo'p, bu yerda 50 kopeykim bor ekan. Ko'rib turganingizdek, yanglishmasam bosh, ya'ni главный аккаунтimda balkim trafik yo'llagandirman. Bu yerga ismimda yo'q, balkim o'zi ro'yxatdan o'tgan paytimda bonus berar. Xullas, ismimda yo'q, ko'p vaqt bo'ldi ro'yxatdan o'tib qo'yganim. Yanglishmasam bu saytga balkim 1-2 marta trafik yo'llab ko'rgandirman. Xullas, video instruksiyalari ham bor ekan albatta, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa batafsil yanada to'liqroq o'rganaman desangiz ko'rib chiqishingiz mumkin. Va playerlar bor ekan, boshida aytib o'tganimdek alohida bitta playerga ham domen parkovka qilib qo'yishingiz mumkin. Bu o'zi playerlar albatta bizga unchalik ham asqotmaydi, chunki sayti bor odamlar uchun o'zini saytiga mana bu skriptlarni kopirat qilib olib joylashtirsa saytida video ko'rsatilib turadi va to'g'ridan to'g'ri o'zining sayti orqali ham yana bir pul ishlash usulini qo'shgan bo'ladi. Ya'ni saytiga kirgan odamlar videoni ko'radi, videoni ko'rgan paytda pul to'la deb chiqadi va pul to'lasa o'sha odamga o'sha videoni ko'rganligi uchun pul keladi va saytiga odam kirganligi uchun ham albatta pul keladi. Xullas, bu bo'limda ham xohlagan odam domen, ya'ni platniklarni tanlashi mumkin. Variant playerni, varianti dizaynini, film kerak bo'ladigan bo'lsa alohida filmni tanlab qo'yishligi mumkin albatta va o'zini standartli domen bor ekan, bundan foydalanishligi mumkin. Nemo'ni tanlabmiz. Nemo bizga saytimiz bo'ladigan bo'lsa Nemo ko'rsatilib turadi mana shu skript orqali. Pastga chat degan tugma ham qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan bu yerga ko'rib turganingizdek va oxirgi adaptatsiya qiladigan skriptlar xullas saytda bor odamlar o'zi tushunib oladi albatta. Generator stranitsa ham xuddi shu, yanglishmasam playerlarga mo'ljallangan. Film tanlaymiz, sezon tanlaymiz, seriyasini tanlaymiz va nimalar ko'rsatilib turishini tanlashimiz mumkin va demonstratsiya shablonini bosamiz va mana shu tarzda
bizning saytimizda ko'rsatilib turadi video. Skachat qilib olishingiz mumkin zip faylni o'sha skriptlar bilan yanishmasam. Va hostingimizga yuklaymiz va pul ishlashimiz mumkin bo'ladi va o'zimizni aytgancha silkamizda o'tkanligimiz uchun 50 kopek berilgan ekan bizga hozir mana bu filmga kirib turib kluch do'stob podarkni bosganimiz uchun bizga 50 kopek berilgan ekan do'stlar ko'rib turganingizdek qayerdan keldi ekan deb o'ylanayotgan edim albatta. Sazdat platnik bu yerda o'zimiz yanishmasam platnik qo'shishimiz mumkin albatta kino saytimiz yoki piratskiy saytimiz bo'ladigan bo'lsa ulashimiz mumkin bo'ladi. Sakrashenya silk ham bor ekan aytib o'tgandek ya'ni sakrashenya silk bu yerdan barcha seriallar kinolarni Excel faylda skachat qilib olishimiz mumkin bo'lar ekan yoki bu yerga yanishmasam keyin o'shalarni joylashtiradigan bo'lsak barcha silklarni qisqartirib berar ekan bizga. Xullas bu bo'limlar ham uncha asq otmaydi. Asosiy bo'lim aytib o'tgandek platnik bo'limi. Xullas saytni boshqa ko'rsatadigan narsasi yo'q. Yanishmasam minimalqa yo'q. Bu yerda pul chiqarib olish uchun o'sha 10 rubl ishlasangiz 10 rubl ham chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi bemalol. Va yanishmasam avtomatik tarzda har haftada 2 marta o'zlari avtomatik tarzda hisobingizga pulni o'tkazib berishadi. Buning uchun albatta o'sha profil bo'limiga kirib o'zimizning emailimizni bosamiz, profil bo'limiga o'tamiz va mana bu yerga WebMoney adresimiz yoki Kiwi bo'ladimi, YouMoney bo'ladimi bularni kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Men WebMoney kiritib qo'ygan ekanman albatta va sahrayni bosib qo'yamiz. Haftada 2 marta hisobimizga pullar o'tkazib beriladi. Xullas, menimcha boshqa bu sayt ko'rsatib tanishtirib o'tadigan joyi yo'q. Albatta bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Dreamcash'ni ham Dreamcash bilan ham batafsil tanishib chiqishingiz mumkin. Bu saytda ham xuddi shu tartibda pul ishlanadi. Videoga like bosishni tavsiya etaman va albatta Mr. Uzbek asosiy kanaliga ham o'tib albatta sxemalar chiqishini kutib, kuzatib borishingizni tavsiya etaman. Xullas, hammaga omad, salomat bo'ling.